Hyundai Porter ishqibozlari bormidi? Bo'lib ham Premium Special, ikkalasi ham Hasan Husan. Bunisi Narda Brown, bunisi oppog'idan. Buni rangiga ishqim ketdi, buni lekin mana bu diskalari alohida deyman borku, saka diskani yomon qilgan ekan. Ikkalasi ham спальный ligidan, сиденья si yotadiganidan, xo'p, bunisi 40 ming yurgan, bunisi 20 ming. Narxini ham aytaman, таможня gacha bu oqni 17 500 ga yetkazib beramiz. Bunisini 16 500 ga, lekin bu ikkalasini borku вид i gap bo'lishi mumkin emas. Bitta qaranglar, o'zinglar baho beringlar. Fikringlarni yozinglarchi, bu puliga arziydimi, arzimaydimi? Растаможка 14 500 bilan 15 ming dollar atrofida chiqyapti. Voy, bu BMW diska, lekin bu mashinani yomon ochar ekan. Hankook ballonlarda turibdi. Ballonda 95% bor. Mashina top-toza, ishqiboz mingan ekan. Voy, bu ballonni qarang endi. Nima deyapti? Hyundaiga lekin saka diska yomon ochar ekan mashinani. Taglari ham top toza, bortlari ham top toza. Unaqa ko'p yuk yuklanmagan. Ko'p yuklanganda mana bu tunukasi ichiga kirib ketadi. Endi ichlarini bir boshdan ko'rsataman. Ichlari alohida tema. 2024 ga 6 oy berka oqi, aquaprint, обшивка lari ham top toza. Android monitor, климат контроль, сиденье soviydi, isiydi, rul isiydi, orqa spiral bor. Karta, задний вид kamera hammasidan bor. Avtomat, start stop, круиз контроль, multimedia. Sizlarga yana nima kerak bundan boshqa, akalar? Salon ham top toza holatda, сиденье choklari ham yaxshi. Umuman unaqa ko'p minilmagani уже bilinib turibdi salonni ochganda. Hattoki скорость yonidagi mana bu zavoddan chiqadigan наклейка lari ham olinmagan hali. Mashina mana shu holatda. Xo'p, zavoddan bergan домкрат, balon ключ largacha hammasi turibdi. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. To'g'risi gap, bunaqa mashina yomon tez sotilib ketadi. Ulgursanglar ulgurib qoldinglar. Xo'p, bort, hattoki mana bu накидка lari ham olinmagan ekan boru. Voy, taglarini qaranglar endi, o'zinglar baho beringlar, ortiqcha maqtamayman, to'g'risi gap. Narxiga nima deysizlar? Arziydimi, arzimaydimi? Xo'p, narda Brownni ham bir xil, faqatgina o'zini original saka diska ballonlarida turibdi buni ham. Xo'p, buni ham пробег i 40 ming, aytganimdek, 2024 ga 4 oy berka. Bu ham sotuvda, qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Bu ham full наворот da, eng full komplektatsiya. Akalar, xudo xohlasa, aloqaga chiqinglar. Yana bitta narsa, bu Narda Brownda mana shuni o'zi ham 150 dollar bo'ladi. Xo'p. Mana shuni ikkalasi xudo xohlasa bugundan boshlab sotuvda. Aloqaga chiqinglar.